Urganch shahrina доставка miz, xudo xohlasa. Bugun 20-yanvar, Urganch shahri, Bekobodda доставка miz. Доставка mizni narxi 6 million emas, 4,5 million aytib berdik. Videoni ko'rib tursangizlar, necha so'm bo'ldi, nima narsalar bo'ldi, hammasini tushuntiramiz. Bir like bosib qo'yasizlar. Asa ketdi asa. Доставка mizni ichine zo'r atib shunday komplektdan narsalarni taxladik. 3 eshikli shkafimiz mittivoydan bo'ladi. Bo'ylari ham baland, 3 eshikli teni tortmalari va ichini полка lar, hamma narsasi bo'ladi. Zo'ri. Ходунок imiz, ikkisi birda ходунок imiz, ham ходунок, ham stol bo'ladi. Bu ходунок ni olsangizlar, bemalol 1,5 yosh bolalar ham ko'taradi. Tavsiya etamiz, zo'r narsa. Eldin o'yinchoqlar ham bor, orqasida ruchkalari bor, haydab yursangizlar ham bo'ladi. Shezlongimiz, keyingi shezlongimiz. Shezlongimizni balonlari bor, demirlari ham qalingi, 15 kilocha ko'taradi. Eldini bluetoothlar ham bor, qo'shiq aytib, har xil muzikalarni qo'yib bersangizlar bo'ladi. Ichi keng narsa, zo'r narsa. Так, Lotto Baby коляска miz. Lotto Baby eng zo'r коляска lardan biri, hozirgi trenddagi коляска larimizdan. Amortizatorlari bor, balonlar, резинка, сумка lari bor, ruchkalar, кожа, ichida matraslari, hamma narsasi bor. Eng главный цвет i iPhone цвет, toza цвет dan zo'ri. Так, bu vajimiz электронный belanchakimiz, 3 birda deb aytiladi. Belanchak, beshik, manej bo'ladi. Так, ichini matraslari, pulti, hamma narsasi o'zida bo'ladi. Ham belanchak, ham manej etib ishlatsangizlar bo'ladi. Manej degani bolalar oyoqda turib boshlagan vaqtda tez cho'ziladi, bemalol 1 yosh bolani ham ko'taradi. Зайчик набор imiz, зайчик набор imizdan komplekt etib hamma narsasini qo'yganmiz. Tirnaqaladondan tutib горшок inacha bor. Tavsiya etaman, zo'r narsa. Beshikimiz bilasizlar, номер 1 beshik, Xiva beshik. Teni ko'rpachalari, ichi ikki qator, hamma narsasi zo'r buni ham. Ichini duvak sumakinacha qo'yib beramiz. Keyin доставка larni so'raydilar. Доставка miz, biz Xorazm viloyatidanmiz. Доставка miz Xorazm viloyatining hamma joyina bepul. Gullan, Shovot, Qo'shko'pir, любой, Xorazmning любой joyina. Даже Xazarchasi. Endi Qoraqalpog'iston Respublikasini To'rtko'l, Beruniy, Ellikqal'a, u taraflar ham bepul. Bemalol telefonlashsak ham manzilni tushuntiramiz. Доставка larimiz bor, bonuslarimiz bor, подарка larimiz bor. Manzilimizni so'raydilar ko'p odam. Bunda 8 blok deb aytiladi bu yer Urganchda. Так, bu yoqda gipermarket Tomaris Nur, bu yoqda kelsangizlar, Sum avtobus стоянка bo'ladi. Shunday avtobus стоянка dan giper tarafga qarab yurib kelsangizlar, bu yerda giperining shon tarafdan birinchi blok, ikkinchi etajdamiz. Shu o'rtadan kirib kelib, chapga chiqasizlar shu ko'rsatgan yerimga. Bo'lmasa telefon nomer qo'yaman, telefoningga lokatsiya tashlab beraman bemalol. YouTube'dan ko'radigan подписчик larimiz uchun bir like bosib qo'yinglar. Bu videolarimiz ko'proq tarqalishına yordam beradi. Hech qanday sizlardan pul ketmaydi, ya bizlarga pul bo'lmaydi u. Просто ko'proq odamlarning ko'rinishine sababchi bo'lasizlar. Kimdirlar endi o'ylaydi ekan, 10 million bo'ladi, 15 million bo'ladi deb o'ylaydi ekanlar beshik to'y aytishni. Yo'q, bizlarga kelsangizlar, hammasi oson. Kelasizlar, vajni tanlaysizlar, доставка si bizdan. Eshigingizni tenginacha yetirib beramiz. Hammangizni kutamiz. Rahmat.